Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, bugun sizlarga yer uchastkasini taqdim etamiz. 286 yer maydoniga ega bo'lgan 6 xonali uchastkamiz. Chiroyli darvozani ko'rishingiz mumkin. Bismillahir rohmanir rohim. Kirganimiz uchun chiroyli kirish joylarini qilib qo'ydik. Kafel burchatkalarni chiroyli qilib, chap qo'limizda yozgi oshxona, barbekyu zona va tashqaridagi sanuzel joylashgan. Ko'rib turganimizda bu yerda qo'l yuvish uchun vannalar va tashqarida hovlini yuvish uchun shlangkalar uchun joy qoldirib ketilgan. Mana bu uyimizning ko'rinishi. Agarda mana shu ko'rib turgan uyimiz sizga ma'qul bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. 90-188-0026. Telefon qilsangiz, albatta ushbu xonadonni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, yashil zeloni hududimizda bu joydan podvalga tushib ketadi, ya'ni katolni xonamiz va bitta xonamiz bor ekan. Ushbu joydan ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xonadonning ichiga kirib boramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Juda ham chiroyli remont qilingan, e'tibor bering. Remontlar shikarli. Mana shikarli remont, pollarni ham e'tibor beringlar, juda ham sifatli tarket yotqizib qo'yilgan. Eng yuqoriga ko'tarilgan zinani ko'rishimiz mumkin. Chap qo'lda oshxona. Mana oshxonamiz, oshxonada ham chiroyli abo ishlatilgan. Chiroyli abo. Eshiklar hammasi klassik eshiklar. Panoramali ko'rinishdagi deraza romimiz gazdan o'tkazilgan, park qilingan. Barcha kerakli ishlar hammasi tugatilgan ekan. E'tibor bering, mana bu polimiz kafel ekan, kafel. Sen privet. Kafel tarketga o'xshaydi. I plintusi ham LDF materialdan qilingan plintus. Xonadonda 6 ta xona bor, 5 ta sanuzel ichkarida, 1 ta tashqarida sanuzel joylashgan. Mana bu birinchi общий sanuzelimiz, zina ostida juda ham chiroyli qilingan, e'tibor beringlar. Har bir detal hisob-kitobga ega. Eshiklar ham neoklassika. Xo'p, bu yerda zal. Bu zalimizdan ko'rishimiz mumkin. E'tibor beramiz. Juda ham chiroyli qandil ilingan. Devorlarimizda lepka va abo'ylardan foydalanilgan. Polimiz sin sifatli tarket poli va plintuslar LDF materialdan qilingan. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, to'pli pol qilingan plus batareya bunga turbada tashlab ketilgan ekan, bemalol batareya o'rnatsangiz bo'ladi. Lekin uy egalarining aytishi bo'yicha uy juda ham issiq. Bu yerda biz hovliga chiqadigan joyimiz, uyning orqasida ham joy bor ekan. Keyingi xonamiz yotoqxona, ya'ni spalni. Birinchi qavatda yotoqxonamiz. Abo'ylari ham e'tibor bering, juda ham sifatli italyanskiy, rossiyskiy abo'ylardan foydalanilgan ekan. O'zini alohida sanzili bilan birga bu yerda ham hovliga chiqsa bo'ladi. Bu hovlimizni ham bir ko'rsatib ketaylik. Orqada paliflargacha bor deyishdi. Orqada mana suv kranlar qo'yib qo'yilgan va joyimiz yetarlicha. O'zi sanzilga ega, shu kabina qilingan. Ko'rishimiz mumkin. Juda ham chiroyli yechim. Bu qadi. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. 97 o'chirib qo'yaptim. Zinalarga ham e'tibor beringlar. Krashini juda ham chiroyli zina qilingan. Mana bu joy menga yoqdi. Zinani yuqoridan ko'rinishi va xonalarni ko'rib olsak bo'ladi. Bu yerda sanuzel, kattagina xona qilingan, vanna qo'yilgan ekan, dush kabina emas, suv shulkalar va chiroyli kafellar ko'rishimiz mumkin.
judayam idealni qilingan. Bu yerda yana bitta xonamiz. Spalni. Yili mini zal qilsak bo'ladi. Chunki zalga yaqinroq qilingan ekan. Bu bina diyorsun. Mana bu yerda spalni, haqiqiy spalni. Aboylar ham did bilan tanlangan ko'rin turibdi. E'tibor beramiz. Aboy sifatiga. Va sanzil mana dush kabina qo'yilgan. Yo'da yotibdi spalimiz. Mana spalimizdan ko'rinishi. Buni ham aboy juda ham chiroyli aboy ekan. To'g'risi aboy anaqa bug'ilib qolmagan. Rangi, sifati o'z me'yorida. Buni e'tibor beringlar. Va yuqoridagi qandilga ham e'tibor berishingiz mumkin. Buni ham alohida savzisi bor. Yani muammo yo'q, memorlar o'zini xonasida yuvinishi mumkin. I o'xshash sanzir ham bor. Yuqoridan pastga qaratsak ham bo'ladi hovliga. Endi oxirgi xonamiz bu bolalar xonasi. E'tibor beramiz. Buni ham juda ham aboy, juda ham sifatli aboy ekan. Menga to'g'risi ma'qul bo'ldi. Italyanski, rossiyski aboylar pollari ham eng sifatli tarkiblar qo'yilgan va yuqoridan hovlini ko'rishimiz mumkin. E'tibor beringlar. Do'stlar, ushbu xonadonimiz Toshkent shahrida joylashgan. Albatta, kimgadir ma'qul bo'lsa, bemalol ekranda nomerga telefon qilishingiz mumkin. 90188-0026. Reklama uchun 97-701-3180. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranimizda ko'rishuncha xayr do'stlar. Bu yerda podval qismi. Bu katonning xonamiz. Boiler, kontrol katon, stabilizator, rashetkali baklar hammasi shu joyda joylashgan. I plus qizim o'tib turing. Yoqibdi. Bo'ldi. Bu yerda esa bitta xonamiz bor. Sport zal, lekin zal qilsa bo'ladi. Mana shu. Mana. Uyimizni ko'rsatib oldik. Chal, podajni. İyi bana bu. Eksan yap qo'ysak bo'ladi. Mana juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ldi.